bismillahi rohmanir rohiym fi nafs mavzusidan o'qiyotgan darsimizni davom etyapmiz bugun o'n yettinchi iyul ikki ming yigirmanchi yil o'tgan darsda ixlos haqidagi mavzuni boshladik undan mutarif ibn abdullah shiir rohmatullohni so'ziga yetgandik aytadilar buni o'qigan ekanmiz ib j so'zi sodl xotir kitobidan inson amal talab qilganda sodiqligi minoradir qayerga qarab agar qayerdaki sodiqlikni topsa unga o'sha to'g'ri yo'lni ko'rsataveradi sodiqlik ixlosi yo'q odamgina qoqiladi nima degani bu sodiqlikdan maqsad bu yerda ixlos xolislik inson talabda degani ya'ni ollohni yo'lida bir talab qilib amal qilganda nimanidir talab qilganda unga ixlosi yo'l ko'rsatib ketaveradi minora degani o'sha nur sochib odamlarga yo'l ko'rsatadi avvalgi zamonlarda minorani vazifasi nur sochib atrofga odamlarga yo'l ko'rsatganda ya'ni baland joyga shunaqangi mash'ala yoqib qo'yishgan odamlar o'shanga qarab yo'lini topib yurishgan aytmoqchiki odamni ixlosi ham mana shunaqa unga yo'l ko'rsatuvchi minora qayerda bo'lsa ham unga to'g'ri yo'lni ko'rsatib turadi ixlosi kim qoqiladi ixlosi yo'q odam qoqiladi yani masalan fitnalarga kim duchor bo'ladi ixlossiz odam masalan dajjol fitnasiga ham odamlar duchor bo'lish sababini ko'rsangiz ixlosi yo'qlar duchor bo'ladi chunki dajjol keladida odamlarga men sizlarga tinch hayot beraman otangni tiriltirib beraman to'kin sochin hayot beraman deydi aslida u uchun sig'inmaydiku odam allohga uni o'sha kim bersa keyin o'shanga ergashib ketaveradimi hozirgi zamonda ham xuddi shunday kim murjiy bo'layotgan bo'lsa qarasangiz ana shu uchun ixlos yo'q uchun qoqilyapti murjiy bo'lyapti kim havorij bo'layotgan bo'lsa ham xuddi shunday qarasangiz ixlos yo'q hamma yerda zo'r bo'lyapti hammasi maishat qilib yeyapmiz ichyapmiz desa borib qo'shilib ketaveradi odamda agar qilayotgan amalida talabida ixlos bo'lmasa ana shu qoqiladi deyaptilar mana qoqiladi da'vatga chiqqanmi oddiy amal qilgan odammi jihodga chiqqanmi kim bo'lishidan qat'iy nazar dovudi toyi aytar ekan men ko'rdimki yaxshilikning hammasi husni niyat uni jamlar ekan niyating to'g'ri bo'lishi kerak deyapti nima yaxshilik qilmoqchi bo'lsang bu senga yetarlicha yaxshilikdir agarchi bu charchamasang ham keyin degan ya'ni katta amal qilib charchamasang ham to'g'ri niyat bilan oz amal qilsang ham o'sha yetadi agarchi charchaydigan darajada bir katta ish qilmasang ham demoqchi hamma yaxshilik senga kifoya qiladigan darajada yaxshilik niyati to'g'ilab ish qilish chunki mana rohiblarni qarang olloh aytdiku ularni qissasini rohbani tait o'zlaricha bidat qilib chiqarib işte, olishdi uylanmadi yerga tegmadi uy qilmadi cherkovda xotinsiz ersiz yashab yuraverishdi işte, lekin adashib ketishdi işte baribir demak odam ixlossiz bo'lib yoki niyati to'g'ri bo'lmasdan quruq charchagandan ko'ra o'sha yaxshi ozgina yaxshilik qilsa ham niyat to'g'ri bo'lib qolishligi kerak jamim ahakam kitobidan sufiyani savri aytgan ekanlarri vaaabi kitobidan i aytyaptilarki men niyatimdanda qattiq narsa bilan shug'ullanmaganman chunki u menga chaparilib qolaveradi degan ekan eng qiyin ish odam shug'ullanishligi eng qiyin narsa niyati masalan kimdir ey bola tarbiya qilish qiyin ekan deydi kimdir ey ummatni bir nima qilish yaxshilikka yetaklash qiyin ekan deydi kimdir o'zini haligi boshqa bir yaqin do'sti birodarini shogirdini masalan o'qitish qiyin ekan deydiyu eng qiyin narsa niyat deyapti chunki odamga chaparilib qolaveradi ya'ni ertalab to'g'rirlagan niyatiz kechqurunga borib qarasangiz chaparilib qolgan dunyo uchun aylanib ketgan yoki kechqurun olloh uchun deb yotgan ishingiz ertalab turib qarasangiz bir niyatiz o'zgarib dunyo uchun bo'lib qolgan eng qiyini ana shu niyatni to'g'rirlash deyaptilar robiy ibn hosi ham aytgan ekanlar har qanday narsadan ollohning yuzi iroda qilinmasa u yo'qolib ketadi ibn sad kitobidan buni aksini o'tdiku o'tgan darslarda olloh uchun bo'lgan narsa qoladi hech qachon yo'qolib ketmaydi shu yo'qolib ketdi deb o'ylasangiz ham bitta odamda turgan bo'ladi o'sha odamdan tarqaydi keyin yana masalan qur'onni haligi oyatlarini aytdikku tavba surasini oxirgi oyati bitta sahobada qolib ketgandi huzaymitisobit roziyallohu anhudan yo'q bo'ldi u oyat yo'q deb o'ylashsi sahobalar lekin bor o'sha şey, oyat bor ekan huzay kelddi guvohlik berdi qur'onga yozib qo'yildi yoki mana usmon roziyallohu anhuni mushafini qarang u kishi rasulullohni zamonidagi qiroatlarni bitta qiroatga aylantirib mushaf qildilar mushafni o'zi yo'q bo'lib ketdi mushabni o'zi lekin o'sha mushaf qoldi ya'ni o'sha mushafdagi qiroat qoldi demoqchiman mana shunga o'xshab abu hanifa rohmaullohni masalan qarang mazhablari bor to'g'rimi lekin u kishiga nisbat berilgan sahih bir nisbatli kitoblar deyarli yo'q juda kam bo'lsa ham masalan fiql akbar abu hanifa rh kitobi deyiladi o'shanda ham qancha to'polon bor abu hanifaniki deydi ba'zilar abu emas deydi ba'zilar abu hanifani musnadi de bo'lgan deydi kitob hadis to'plami hop qani ba'zilar aytadiki yo'q abu hanifaniki bo'lmagan abu hanifadan rivoyat qilingan narsalarni shogirdi de yozgan deydi deyarlik yo'q abu hanifa hanifarohda qolgan kitob qanday mazhabi qolgan unda ana yani shunaqa demak agar ixlos bo'lsa kitoblar yo'qqa yuborilgan taqdirda ham boshqa narsalar yo'qqil yuborilgan taqdirda ham qoladi baribir ixlos bilan qilingan ish nima yo'qolib ketgan bo'lsa aytyaptiki ollohni yuzini istab qilinmagan narsa yo'qolib ketadi har qanaqa narsa ko'pchilik masalan savol beradi nimaga ba'zi odamlar jamoatlar tuzadi jamoatlar yo'q bo'lib ketadi an yani shunda bilasizki nimadir bir ixlosda bir buzuqlik bo'lgan ollohni yuzi istalnmaslik aralashdimi tamom bu narsa yo'qoladi chunki al baqo boqeylik ollohga xos olloh uchun bo'lgan ishgina shu uchun boqiy qoladi endi odamni bir o'zini niyati uchun qilingan ish bo'lsa o'zini bir g'arazi uchun qilgan ish o'zi o'lishi bilan qo'shilib o'lib ketadi lekin agar ollohni yuzi ustalansa boqiy qoladi shuning uchun ham odam bugungi kunda o'sha moddiy uni saqlashga e'tibor qaratgandan ko'ra ma'naviy saqlashga e'tibor qaratish kerak o'zini ortidan qolayotgan narsani yani nima degani moddiy e'tibor qaratishga ko'ra ma'naviy e'tibor qaratish kerak degani masalan aytyapmizku e kitoblar chiqarish kerakda ana shu ko'paytirib tashlash kerak qolib ketish kerak bo'lmasam o'lsak yo'qolib ketadi hozir deb qilingan tashvishdan ko'ra o'sha ixlosga tashvish qilish kerak chunki hayotda ko'ryapsiz minglagan chop qilingan kitoblar egasi o'lish bilan qo'shilib o'lib ketyapti masalan bizni maktabimizda yoshligimizda ko'pchiligimizda hammamizga olib chiqib olib kirib olib qo'limizga bittadan tutqizib chiqilinardi olloh qalbimizda yuragimizda degan islom karimovni kitobchasini bitta bitta eslayman eslaymanda endi qo'limizga tutqizib chiqishardi kirib maktabda o'qi ana shuni deb yana bir de nima kitoblari bordi hammaga majburlab o'qitilinardi qamoqqa kirib chiqqan odamlardan so'rang hammasiga o'shani kitoblari o'qitilingan bugun kim eslayapti endi o'shani qani o'sha kitoblar millionlagan nusxa chop qilingan undan qani o'sha kitob o'ziga qo'shilib o'ldi ixlos yo'q bo'lganda ana shunaqa bo'ladi millionta nusxa qilib qo'ymaysizmi uni o'zicha g'am qilib ko'paysin deb yo'q o'ziz o'lishingiz bilan o'ladi u agar ixlos yo'q bo'lsa ha endi shunday odamlarni kitobi borki kitob yozmagan hayotida aytyapmizku masalan abu hanifa o'xshaganlar kitob yozmagan odamlar kitob qilib olgan uni gaplarini o'zimizni hayotimizda ham qarasangiz mana qanaqangi olimlar o'tdi o'zimizdan kitob yozishmagan odamlar kitob qildi ularni gaplarini darslarini yozib odamlar kitob qildi demak odam bunaqangi moddiy saqlab qolishga e'tibor qaratgandan ko'ra ishini ma'naviy saqlashga e'tibor qaratish kerak ya'ni ixlosga olloh uchun bo'lishi kerak aks holda baribir yo'qolib ketadi qancha e'tibor qaratsangiz toshga o'yib yozib qo'ysangiz ham yo'qolib ketadi mana ibrohim alayhissalom hech qanaqa kitob qoldirmaganlar lekin shu kishini dini rasululloh yetib kelguncha turganlar rasululloh kelguncha yetib kelgan u kishini dini rasululloh sallallohu alayhi vasallam ibrohim alayhissalom dinida bo'lganlar vahay kelishdia vahi kelgandan keyin ham u kishini diniga ergashishlikni buyurdi olloh demak olloh uchun bo'lsa ana shunaqa qoladi mana o'sha kishini eslashimiz uchun qurbonlik degan narsalarni joriy qilib qo'ydi olloh haj ibodatini chiqardi kabaga borib yuguramiz hojarni yugurayotgan joyida safo bilan marvoda kim uni yozib qo'ygan yetti marta yugurish kerak mana hojar yuguradi ana shuni yozib qo'yish kerak deb kim yozib qo'yganni hech kim yozib qo'ymagandi yani. ixlos uchun olloh shuni qiyomatgacha qoldirdi mana qoli ibrohimul havas aytgan ekanlar al sirri alaniyati az vajaa muroqiba nima degani ya'ni ollohni yani muroqabasini his qilish deb gapirilyaptiku bu allohni kuzatuvini his qilish nima degani shu siringda ham oshkorangda ham olloh uchun xolis bo'lishing ya'ni hech yani, kim ko'rmayotgan joyda haligi o'zingni bir maqsading uchun o'zingni niyating uchun qilb bir ishlarni siringda ham oshkorangda ham olloh uchun xolis bo'lish ana shu ollohni kuzatayotganini his qilish deyiladi masalan ko'p shunday vaziyatlar bo'ladiki odamlar sezmay qoladi siz unda agar ixlossizlik qilsangiz ham odamlar bilmaydi ana shunda ham lekin ixlos qilasiz bunga bitta misol uchun aytsak mana umar ibn abdulazizni qissasida keladiku bir sham yoqib o'tirgan bo'lgan bir odam odamni oldiga gap bermoqchi bo'lib kirganda o'chirib boshqa shamni yoqqan ana shunda hozir u bilamiz qissasini hammamiz nima una qildingiz desa manai bay molni shami edi degan davlatda ishini qilayotgandim endi oddiy o'zimizni gap so'zimizga davlat shamini yoqib o'tirmayman degan o'zini shaxsiy shamini yoqqan hozir shu yerda o'sha shamni yoqib o'tiraversa hech kim sezmay qoladi to'g'rimi <laughs> hech kim sezmasdi lekin ana shu sirda ixlos yo'q bo'lib qolishligidan ana shunday bo'ladi <laughs> odam hech kim sezmaydi deb ko'p joyda ko'p narsani yo'q qilib <laughs> sirda ixlos degani shu oshkorada ixlos qilishi mumkin odam hammaga ko'ringan joyda ixlos odam unga harakat qilishi mumkin lekin hech kim sezmay qoladigan o'rinda ixlos qilish uncha <laughs> muncha <mibkyon> odamni qo'lidan kelmaydi <kum. gülüyor> kitobidan sufyon Savriga aytilgan ekan solih amal nima degani solih amal qilish deb gapiriladiku u kishi aytgan ekanlarki solih amal shunday narsaki sen birov seni unda maqtashini yoqtirmaydigan amaling demak agar qaysiki amalingizda birov sizni maqtashini yoqtirayotgan bo'lsangiz solih emas agar bu gap bilan hozir amallarimizni taqqoslab ko'rsak ko'p amal demak solih emas bo'lib chiqib ketadi aytyaptiki shunday bo'ladiki solih amal birorta odam sen uni ya'ni seni unda maqtashini xohlamaysan e buni qara palonday qilibdi deb odamlar seni maqtashini xohlamaysan ana shu solih amal bo'ladi deyapti xohladingmi maqtashini nimaiki amalingda solihlikdan chiqib qoladi u deyapti endi bu yerda bir, bir farq bor bir hadis bor kimdir shuni o'sha mana bu hadisni mana rivoyatni o'sha hadisga teskari deb o'ylash mumkin bir sahobiy kelib rasulullohdan so'ragan kishi bir amal qiladi yo rasululloh keyin odamlar bilib qoladida uni maqtaydi yoqadi bunga u deganlar shu riyomi deganda ya'ni rasululloh aytganlarki bu mo'minga berilgan dunyodagi xushxabar deganlar de uni yomon narsa emas degan hozir bu yerda suyan savriy buni ziddini aytgandek ko'rinyapti lekin ikkalasini o'rni bor suyan sariy aytayotgan narsa siz amalni qilishda o'zi shunaqa qilib odamlar sizni uni nima bilandir maqtashini istab qilasiz ana yani shuni aytyapti bu amal solih amal bo'lmaydi lekin shu hech kim maqtamasa deb qildiz ko'rmasa ham bilmasa ham shu odam zotni dediz lekin bir kun bilib qolishdi keyin sizni maqtashdi tabiiyki yoqadi sizga maqtov bu rasululloh hadisda aytganlari ana shu bo'ladi ikkinchisi ya'ni siz amalni xolis qilib tugatib bitganingizdan keyin keyin odamlar bilib qolsada maqtasa endi shu odamga yoqib ketsa ozroq mana o'shanda ixlossizlik deyilmaydi uni no? lekin boshlashdan o'zi avvaldan odamlarni maqtashini amaldan xabardor bo'lib qolishini keyin shunga odamlar sizni maqtashini bir niyat qilib odam boshlasa amal ana shuni aytyapti bu solih amal bo'lmaydi bahjatul majais kitobidan endi hozir ana shuni qarang internetda da'vat qilinyapti boshqa da'vatchi agar shunda odamlar uni shunaqangi yoqtirishi boshqa uchun bir lak like bosishni talab qilishligi ham mana shu kirib qoladi ko'p eshityapmizda hozir bir odamlar davatga chiqib olib xuddiki <hut> haligi blogerlikdek bo'lib qoldi davatchilik bitta layk like bosib yuboringlar deb qo'yishadi davatga chiqib to'g'ri bunday deganlarni hammasini biz bunaqangi ixlossizlikda ayblamoqchi emasmiz kimlardir maqsadi agar qancha layk like bossa masalan shuncha ko'p tarqaydi ko'p odam manfaatdor bo'ladi menga uni qizig'i yo'q demoqchi bo'lsa to'g'ri lekin odam shundan endi o'zi mahliyo bo'lishi mana qara yuz mingta odam layk like bosibdi deb sanab o'tirishi qara masalan yuz mingta odam she'r qilibdi deb sanab o'tirishligi uncha odam komment yozibdi deb sanab o'tirishligi bu odamni ixlosiga putur yetkazadi bu narsa xuddiki bir odamlar uni ko'pchilik ko'rib ko'pchilik maqtash uchun qilganday bo'lib qoladi yoki masalan haligi hozirgi kunda mana qarasangiz kommentlarda odamlar maqtaydi da'vatchilarni ey zo'rsiz deydi sizdan zo'ri yo'q o'shanda kirib o'shalarga lak bosib chiqaversa endi hammasiga o'zi bu ujub degani bu odamlar maqtashi yoqyapti unga unaqa narsalarda ana shuning uchun ham mana bugungi kunda internetda bor demoqchiman ana shunaqangi odamlar maqtashini istash bu amalda solihlik ixlos yo'qligidan shuning uchun ham ulamolar odam mana hozirgi zamonda o'zini narsasiga o'zi lak bosishligidan qaytarishadi tushunarlimi Yani masalan men o'zim dars aytsamda kirib olib o'zim lak bosib chiqsam o'zim darsimga yaxshi narsa emas deyishadi mana shuni sabab odam o'ziga o'zi bino qo'yishi degani zo'r qilibsan degani lak bosish nima degani zo'r qilibsan degani to'g'rimi uni birov sizga aytsa mayli lekin o'ziz o'zingizga aytishingiz ujub degani u bu odamni ixlosiga putur yetkazadi endi ba'zida shunaqa narsalar eshitilinyaptiki bir odam o'zi bir o'nta yigirmata profil ochib olib o'n <imitation> xil yigirma xil profildan kirib olib o'ziga o'zi komment yozib o'ziga o'zi layk bosib o'ziga o'zi yana uch to'rtta joyga uni ko'paytirib qo'yib ana shunaqa qilyapti ekan bu umuman to'g'ri kelmaydi bu odam o'ziga o'zi bino qo'yishligi deyiladi molik ibn dinor aytadilar niyatul ablag min amali imom ahmadzu kitobidan buni biz sodil xotir kitobida ham aytgandik mo'minni niyati <imitation> da kuchli nima degani bu amal bilan erisha olmaydigan narsalaringizga niyat bilan erisha olasiz hech kim sizni niyat qilsangiz urushmaydi niyat qilib qo'yavering katta katta narsalarni niyat qilavering qila olaman deb niyat qiling nafaqat shunchaki haligi havo akkan niyat emas qilaman deb niyat qiling a o'shanda qilsangiz yaxshi qilolmasangiz siz qilardigiz agar imkoniyatingiz bo'lganda shu niyatingizni olloh bilsa sodiqliggizni o'sha amalni beradi qilolmagan bo'lsangiz ham ana shuni mana yuqoridagi so'zni ma'nosi mo'minni niyati amalidan kuchli ya'ni amalingiz bilan erisha olmagan narsalarga darajalarga niyat bilan erishishingiz mumkin hali inshaalloh alloh nasib qilsa unday qilaman bunday qilaman deb qasd qilib qo'ysangiz nasib qilsa qilasiz nasib qilmagan taqdirda ham qilgan bo'lasiz o'shani haligi hadisda aytilinganku kim agarda mana qur'on yodlash yo'lida o'lsa qabrda bitta farishta qiyomatgacha unga qur'on ta'lim berar ekan qiyomatda qori bo'lib tiriladi ilm yo'lida o'lsa qiyomatda olim <gibarra> bo'lib tiriladi boshqa amal yo'lida o'lsa ham xuddi shunday o'shani ustida tiriladi odam ribotda o'lgan odam o'sha ribotda turganchalik bo'ladi qiyomatda deyilngan va hokazo ana demak niyat qilish kerak katta katta amalni faqat albatta niyat bilan niyatni ham farqi bor xom ha, hayol boshqa niyat boshqa bu yerda xom hayol nazarda tutilmayapti ya'ni shunchaki qilish niyatida emas qilmaslik niyatida haq qilib qo'yaveraylikchi deb unaqa emas qasd qilasiz haqiqatdan qilaman deb harakat qilasiz keyin bo'lmay qolsa ham zarari yo'q deyilyapti o'shanda qilgan hukmida yoziladi u mo'minning niyati amalidan yaxshi mana shuni qadimda ulamolar hatto qamoqlarda qo'llashar ekan ulamolar qo'llasharekansiyratlarda kelgan har kun juma bo'lsa yaxshi kiyimlarni kiyarekanda xushbo'yliklar surib yuvinib g'usul qilib zindonni eshigini oldiga borib mirshabdan so'rar ekan qo'y men juma o'qib kelayn derekan mirshab ey sen jinni bo'lganmisan sen mahbussan qanaqa juma bor joyingga o'tir desa olloh o'zing ko'rding mana men jumaga ketayotgandim menga qo'yishmadi deb qaytib kelib yana uyida o'sha zindonida peshin o'qir ekan har juma shunday qilar ekan ana bu nima uchun desangz mana niyatini sodiqligini ko'rsatish uchun shunchaki niyat qilib qo'ygan emas mana qilayotgandi u lekin qo'yishmadi uni ana shunda endi qilgan ajri yozilinadi unga jumaga borgan haligi yo'llariga har bir qadamiga hasanot gunohlar o'chirilgan ajrlar hammasi yoziladi unga chunki bu qildi bu mana demak odamda nimadir alomati ko'rinishi kerak shu niyatini men qilardim degan alomat ko'rinishi kerak odamda hijrat haqidagi oyat ham shunga dalil kim uyidan olloh rasuli uchun hijrat qilib chiqsada so'ngra o'lim yetib qolsa unga ajri voqiy bo'libdi dedi olloh niyat hijrat qilgan niyati uchun qilmagan hijratiga ham ajri oladi hozir mana ko'p yoshlar qamalib ketyapti hijrat qilaman deb chiqyaptida yarim yo'lga borib qamalib ketyapti unda biz aytyapmiz albatta ularni necha marta ya'ni i ehtiyotni olish kerakligi rasulullohni hijrati qanaqangi maxfiy bo'lganligini lekin endi mayli nima bo'lgan bo'lsa ham shunday qilib qamalib qolgan bo'lsa ham inshaalloh hijrat qilgan o'shalar balki kerak bo'lsa agar sabr qilsa hijrat qilgandan ko'p ham ajr oladi chunki qamoqda o'tirish hijrat qilishdan og'ir hijrat qilgan odam olloh oyatda aytganidek ko'p qulayliklarga erishadi qamoq o'z nomidan qamoq kerak bo'lsa hijrat qilgandan katta ajrga ham erishadi agar niyati xolis bo'lgan bo'lsa sharti shu ya'ni nusuk degani ibodat ya'ni ibodat nima desa sirga e'tibor qaratish deyapti yotib turish emas rasmiyatchilik yahudiy nasroniylarni diniga o'xshagan yo'q sirga e'tibor qaratish ya'ni ichkariga qalbga e'tibor qaratish va qalbdan ollohdan boshqa narsani chiqarib tashlashlik degan mana shu ibodat deyiladi zamul zamulhava kitobidan keltirildi qola bakr ibn abdulla al muzaniy aytadilar tavakkulni yetalovchisi yetakchisi ixlos ya'ni sizni tavakkulga qarab nima yetaklaydi yetaklaydigan ixlos yetaklaydigan odamda ixlos bo'lmasa tavakkul qila olmaydi va tavakkulni tizgini boshqaradigan husnizon odamni tavakkuli husnzon bilan boshqariladi ya'ni allohga yaxshi gumon bilan chunki allohga yaxshi gumoni yo'q odam ham tavakkul qilolmaydi boshqarolmaydi tavakkulini allohga yomon gumon qilaveradida e unday bo'lmay bu qolsachi un bunday bo'lmay qolsachi unday bo'lib bu qolsa un bunday bo'lib qolsa degan gumonlar kelaveradi xayoliga yomon gumonlar ana shu tavakkul boshqara olmayotganligidan shuning uchun ham aytyaptiki huszon tavakkulni tizgini ya'ni boshqaruvchisi <laughs> va yani <laughs> uning zimomi zimom degani uni to'xtatadigan de bir tortadigan narsa ya'ni u ham o'sha yuqorida tizginga o'xshagan u nafy hirs degan ekan hirs yo'qligi odamda hirs bo'lsa tavakkul qilolmaydi tavakkulda ya'ni o'sha boshqarishlikka sabab bo'lgan zimomi ya'ni o'sha tortadigan narsasi u hirs deyapti yani hirs yo'qligi xullas bu yerda hozir bizga tegishligi birinchisi man odam tavakkul qila olishligi uchun ham ixlos kerak odamda abu hayyonning al basoir va vazahoir kitobidan hasan basir rahulloh aytgan ekanlar buni ko'p aytdik avval darslarda ham mo'min odam ollohga yaxshi gumon qilsa amalni yaxshi qiladi ko'p odamlar borki ey yaxshi niyat qil yaxshi niyat qil nima yomon niyat qilaverasan e hammani senga qilsa olloh do'zaxka tiqib yuboradi deyverasan yaxshi niyat qil hammani olloh kechirib yuborar hammani jannatga kirgizib yuborar deyveradi odam yaxshi gumon qilish uchun yaxshi niyat qilish uchun deyapti yaxshi amal qilib qo'yish kerak o'shanda arziydi yaxshi amal qilib qo'yganingizdan keyin yaxshi niyat qilganingiz arziydi bo'lmasam u g'urur deyiladi ya'ni aldanish yomon amal qilib yurib keyin yaxshi gumon qilaman deyish imom ahmadni zuhd kitobidan ibn hajar aytgan ekanlar bir hasanot o'n barobarga ko'paytirib berilishligi qat'iy narsa bu agar ya'ni qabul bo'lsa bitta yaxshiligingiz eng kamida qat'an bu hech qanaqangi shak shubha yo'q o'n barabar qilib beriladi bir so'm bersangiz o'n so'm berdiz o'n so'm bo'lsa yuz so'm yuz so'm bo'lsa ming so'm masalan ikki rakat namoz o'qigan bo'lsangiz o'n baravar yigirma rakat bir kun ro'za tutsangiz o'n kun ro'za tutgan mana shuning uchun ham uch kun ro'za tutsangiz oq kunlardan o'ttiz kun ro'za tutganday bo'lasiz demak har oyda uch kun ro'za tutsangiz agar yil bo'yi ro'za tutib yurgan bo'lasiz o'n barovar ko'paytirilyaptida har uch kuningiz o'ttiz kunga ko'paytirib beriladi ana shu aytyaptilarki qat'an bu jazmblan aytolsaz bo'ladi faqat endi qabul bo'lsada albatta o'sha amali unga ziyodasi bo'lsa u bo'lishligi joiz joiz degani qat'an aytolmaymiz u mumkin ya'ni joiz degani mumkin o'n barovardan ham ziyoda bo'lishligi yuz baravar yetti yuz baravar bu nimaga qarab bo'ladi ixlosdagi ziyodalikka qarab qanchalik ixlosli bo'lsa odam o'sha amalida shuncha oshaveradi uni foizi va azmi qarori rostligiga qarab azmi qarori rostligiga qarab ya'ni jiddiy masalan qilaman deb qilganligiga qarab haligi endi bo'lmay qoldi degandek xil qilsa endi qanday qilmayman endi uyatda endi degandek qilib qilsa u ko'paymaydi ajri azmi qaror bilan qiladi va qalbi hozir bo'lib qiladi masalan ikki rakat namoz o'qiysiz eng kamida ne nechiga ko'paytiriladi dedik de o'nga yigirma rakat bo'ldi to'g'rimi lekin endi shu ikki rakatni qalbiz hozir bo'lib shu bilan o'qisangiz ehtimol yuz barobar ko'paytiriladi ikki yuz barobar uch yuz to'rt yuz besh yuz yetti yuz barobar undan bar, ham ko'payishligi mumkin qalb hozirligi qarab zikr ham xuddi shunday gohida zikr qilasiz subhanalloh subhanalloh subhanallono hayoligiz bosqachada bitta odamlr bilan gaplashib ham ketaverasiz unaqa zikrni eng kamida o'n barobar ko'paytiriladi to'g'ri lekin agar jiddiy xayolni joyiga qo'yib zikr qilsa yuz barobar yetti yuz barobargacha ko'payadi va yana bir ta'siri foyda o'timliligiga qarab ham amalni yani foizi ko'payadi degan ekanlar foyda o'timliligiga degani uz, uz, o'zizgagina emas birovga ham foydali like ishni qilsangiz agar chunki unda siz birovga ham sababchi bo'lyapsizda masalan o'ziz quron o'qib o'tiribsiz hop bir harfinizga o'nta ajr berilyapti to'g'rimi endi birovga qur'on o'rgatib o'tiribsiz albatta sizniki endi o'ntadan ko'p bo'ladi chunki hozir birovga ham o'timli bo'lyapti foydangiz sizda birovga ham o'timli bo'lyapti yoki o'ziz dars o'qib o'tiribsiz o'nta ko'paytirib berilsa birovga dars berib o'qiyapsiz o'nta emas undan ham ko'paytiriladi chunki foydangiz o'timli bo'lyapti endi har qanday mana shunaqa misollarda odam ya'ni birovga foydasi o'timliligiga qarab ana yani, shuni ajri ko'payishligi mumkin fathul fathulbori kitobidan ah, aytgan ekanlar amallar savobi uni tashqi ko'rinishiga qarabgina emas masalan yani, katta amal qilsa katta savob bo'ladi emas unaqa unaqa shariatda o'lchov yo'q balki uni haqiqatiga qarab qalbdagi bizni ko'zimizda haligi katta ko'ringan bilan bir tinlik ajr bo'lmasligi mumkin bizni ko'zimizda hech biz narsa emas ko'ringan bilan katta ajr bo'lishi mumkin odamlar mana shunda juda katta bir biridan farqlidir deyaptilar amalni qalbdagi hajmiga qaralinadi uni tashqi ko'rinishiga qaralinmaydi bu ham aslida o'zi borliq sunnatlaridan ya'ni tabiat qonunlaridan masalan bir qoshiq qurg'oshin bir qoshiq qurg'oshin bir qoshiq suvga vazni tengmi gohida kerak bo'lsa bir stakan suvdan og'ir keladi bir qoshiq qurg'oshin qurg'oshin og'ir narsa bo'ladi suvga qarasangiz yengil narsa mana yengil narsa suv ehtimol mana yarim piyola qurg'oshiniz bir kosa suvni vaznini beradi ko'rinishdan qaysi katta qarasangiz suv katta qurg'oshin kichkinadek turibdi lekin aslida taroziga solib ko'rsangiz bu og'ir nima uchun chunki uni ichida gap bor qurg'oshini tarkibida uni tarkibi zich ya'ni tuzilishi uni amallar ham xuddi shunaqa deyapti shariatda senga ko'rinishdan katta amal ko'rinavergan bilan u katta ajr bo'ladi degani emas uni de, qalbdagi <laughs> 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 haqiqatiga qaraydi xuddiki masalan borliqdagi moddalarni yadroviy tuzilishiga qarab massasi belgilanadiku uni og'ir yengilligi ana shunga o'xshab amalda ham qalbdagi tuzilishiga qarab haqiqatiga qarab uni amalni massasi ya'ni vazni belgilanadi shariatda og'ir yoki yengilligi qancha ixlos bilan bo'lsa bu shunchalik og'ir amal qancha ixlos yo'q bo'lsa shunchalik tarozida arzimas bo'lgan amal u odamlar mana shunga qarab bir biridan katta bir farqli bo'lib ajraladi deganlar minhaj sunna kitobidan bakr ibn abdulla aytgan ekanlar mana abu bakr roziyallohu anhu odamlardan namozi ro'zasi ko'pligi bilan afzal bo'lmagan ya'ni rostdan ham siyratga qarasangiz abu bakr roziyallohu anhu rasululloh sallallohu alayhi vasallamni hayotliklarida ham u kishidan keyin ham kechalari bilan namoz o'qib chiqardi abu bakr degan rivoyatni topolmaysiz abu bakr masalan amr ibn amri nnozga o'xshabi abdulloh ibn noz har kuni ro'za tutardi degan rivoyatni topolmaysiz ko'p namozi bilan ko'p ro'zasi bilan ajralmagan odamlardan nima bilan ajralgan qalbidagi narsa bilan ajralgan ya'ni bu nima edi bu ixlos birovga nisbatan ko'nglida g'ashlik yo'qligi qalbi po, pokligi ana shunaqa narsa bilan ajralgan albatta bu yerda namoz ro'za degandan maqsad nafl mana mana yerda bo'lishi kerak ekan degan qalbini tozalab bugun mana man, shundan chiqyapti mana shunaqa rivoyatlardan to'g'ri tushunmagandan shuni mana namozxon bo'lib olgandan deydi ro'zador bo'lib olgandan mana toza bo'lish kerak ekan deydi abu bakr ham mana yer toza bo'lib o'tib ketgan ekan hammadan deydi ho benamoz bo'lganmi abu bakr yo'q ramazon kechi ro'za tutmay yurganmi yo'q demak mana shuni to'g'ri tushunish kerak yerda bo'lgan abu bakrni degani nafllarda aytyapti nafllarda unaqangi kuchli bo'lmasa ham nafl namoz nafl ro'zalarda lekin qalbida u kishini ixlos katta bo'lgan bo'lganhb ahmad imom mahmmadni fazoai sahoba kitobidan ibn abdulla aytgan ekanlar la yarifu riyaa illa muxlis bu ham qanaqangi kerakli gap shu iymon kitobidan riyoni faqat ixlosli odamgina biladi nima degani bu hech qachon riyokor o'zini riyokorligini bilmaydi har qanday riyokorni aldab qo'ygan narsa men ixlosliman deb o'ylash riyo nimaligini ixlosli odamgina biladi bo'lmasa urib yiqib siz bilan tortishaadi men riyo qilganim yo'q deydi misol uchun aytdiku bir odam borib olib hozir kabada turib olganda o'zini selfi olyapti rasmga olyapti o'zini keyin shuni profilga qo'yib olgan ixlos ta'sir qiladi bu narsa nima kerak shu desangiz e sizlarga hech narsa yoqmaydi qalbimga kirib chiqdigizmi men o'zim bilamanku shunchaki qo'ydimda endi nima shu siz bilan urishaveradi urishaveradi tan olmaydi riyo qilyapsan degan narsani maqtanyapsan degan narsani tan olmaydi boshqa amallar bilan ham bu bir misol hech qachon riyokor riyokorligini bilmaydi kasal o'zini kasalligini bilmaganga o'xshaydi bu kasal odam bir joyi mana kasal bo'lsa boshida o'zini sezmaydi kasalligini bir tekshirsa birovuni keyin biladi kasalligini ana shunga o'xshab riyokor ham o'zini riyokorligini bilmaydi odam aldanmaslik kerak men bilamanku o'zimni deb yo'q kimdir bugan hali gap teskari deb o'ylashligi mumkin masalan axir biz oyatda aytdikku masalan qiyomat surasida oyat turibdi balil ala nafsihi basiro degan olloh inson o'zini nafsini o'zi yaxshigina ko'ra biladi qancha uzr keltirsa ham degan a bu yerda endi o'zini bilmaydi deyapsizlar qanday bo'ladi endi bu gap u oyatda aytilingan narsa odamda insof bo'lsa odamda insof bo'lsa insof nazari bilan qarasa bila oladi o'zini nafsida o'zini illatlarini lekin aksar odam o'ziga tanqid nazari bilan qaramaydi insof bilan qaramaydi balki o'ziga bino qo'yib qaraydi bunaqa odam hech qachon o'zidagi riyokorlik maqtanchoqlikni ko'rolmaydi bugungi kunda aytyapmizku masalan bir odam bir odam bilan gaplashsada yoki unga bir raddiy bildirsada keyin uni bopladim deganday qilib g'uddaga rasmini qo'yib olishi riyo ochiq riyo bu yoki haligi miyig'ida kulgan bir smaylik qo'yib olishi masalan ochiq riyokorlik o'chib manmanlik deyiladi lekin shuni aytsangiz taolaydi u har xil gaplarni bahona qiladi men deydi ahli billatga raddiy beryapman uni deydi men basharasini ochganga xursand bo'lyapman ollohni fazlidan xursand bo'lish bu unday bunday har xil bahonalar topib kelaveradi taolmaydi maqtanyapman degan narsa maqtanyapman degan narsani tan olmaydi odam ana shuni aytyapti riyoni ixloslik odamgina biladi deyapti ibn abdulla atustar aytgan buni shuab iymon kitobidan keltirildi chunki u ixloslik odam o'sha riyo bosqichini bosib o'tgan bo'ladida u keyin bosib o'tgan yo'lini shunda taniy oladi orqasiga qarab o'sha yerda yana orqadan kelayotgan odamga ayta oladi sen hozir mana shu yerdan kelyapsan mana bu yerga yetdingendi hozi mana yerda xato qilyapsan chunki mana shu yerdan men o'tganman deydi a undan o'tib ko'rmagan odam ursangiz ham tushunmaydi yo'q sen meni ko'rolmayapsan sen qayerdan bilasan deb o'tiraveradi shuning uchun ham mana ixloslik odamgina riyoni biladi deyaptilar qola sariya sauriy aytgan ekanlar va ma ma yufsidu alayka alayka amalak fa kitobidan sen amalingni buzaydigan narsalardan ehtiyot bo'l amalingni riyo buzadi degan ekanlar ya'ni odam amalini habata qiladi riyo tushunarli an uhay ibn ver anahuo uhay irdan keladi u kishi mana oyatni o'qigan ekanlar ibrohim alayhissalom haqidagi oyat ibrohim eslang ibrohim kabani poydevorlarini ko'tarayotganini ismoil alayhissalom bilan robbimiz bizdan qabul qilgin deb duo qilib yalinib allohga duo qilib kabani poydevorini ko'tarishardi ya'ni kabani qurayotgandi ibrohim alayhissalom bilan ismoil alayhissalom uhay ibva ana shu oyatni o'qigan ekanda yig'lagan ekanlar eh holi rohman degan ya'ni ibrohim alayhissalomni nazarda tutyaptilar rohmanni uyini poydevorlarini ko'taryapsizda yana xavotirlanib turibsiz sizdan qabul qilinmay qolishligidan ya'ni hozir odam solih amal qilsa xuddiki qo'pol qilib aytganda ollohga bir topshirib qo'ygandek his qiladiku o'zini ollohga bir narsani topshirib qo'ygandek his qiladi undan keyin qildimku ki deydi ha endi ba'zilari borki amal qilmay turib o'zi ollohga dag'daqa qiladi nima gunoh qiluvdim senga men deydi to'g'rimi o'zi amalini tani yo'q nimaham bermaydi deydi masalan ollohga qarab endi ibrohim alayhissalomni qarang deyaptilarda ollohni uyini quryapti bir gunoh qilayotgani yo'q lekin shunda ham xavotirlanib turgan e qabul qilgin ey robbim shu quryapmiz taqabbal minna qabul bo'lsina endi shu amalimiz deb ollohni uyini qurayotganligidan mamansirab ketmagan ey mana biz ollohni uyini qurdik endi undan ortiq nima qilish kerak yana deb bir mamansiramaganlar shuni aytganki aslida ba'zi ulamolar boshqa ulamolar so'zlaridan kelgan tovbeinlardan mo'min amal qilib qo'rqib turadi munofiq gunoh qilib xotirjam bo'lib turadi farq ana shunda qarang mo'min amal qilib qo'rqib turadi ibrohim alayhissalom hozir amal qilib qo'rqyaptilar kaba quryaptilar masjid buzganlari yo'q masalan kaba quryaptilarda shundan ham qo'rqyaptilar qabul bo'lsinda qabul bo'lsin deb qo'rqib qilyaptilar hozirgilarni qarasan qurmay buzadi masjidni masalan xotirjam shunday yaqinda misr podshohii chiqib gapiryapti sinay yarim orolida elliktadan ziyod masjid buzishibdi o'zi chiqib aytyapti bizni katta qilgan islohotlarimizni biri sinay yarim orolida misrda deydi elliktadan ziyod masjid buzdik deydi noqonuniy mashjidlarni bular deydi ollohni norozi qiladigan masjidlar edi deb qo'yyapti gapini davomida qarang olloh yeah. norozi qiladigan boshqa shuncha narsa bor haromxonalar bu nima ekan ha davlat ro'yxatidan o'tmagan masjidlar ekan ha o'tkazib qo'y ro'yxatidan o'tmagan bo'lsa yo'q endi haligi taqvodor odamlar mashidi bo'lganda u taqvodor odamlar masjidlari bo'lgan ochiq chiqib aytyapti bu deydi olloh norozi qilgan masjidlarn biz bulardan qo'rqmaymiz buzib yuborishdan deb elliktadan ziyod nechtata masjidn buzib yubordik deydi portlatib yuboribdi ya'ni masjidni buzib yuborgan tep tekis qilgan xotirjam gapiryapti man qarang ibrohim alayhissalom kaba qurib qo'rqyaptilar endi nima bo'lar ekan endi qabul bo'lsin deb bularni qarang <laughs> mashid buzib xotirjam mana shu yuqorida aytgan so'zni ayni tasdig'i tobinlardan kelgan so'z mo'min amal qilib qo'rqib turadi munofiq bo'lsa gunoh qilib xotirjam o'tiradi ya'ni hech i̇şte narsa bo'lmaganda mana bu inabu, ibn abu ixotim tafsiridan keltirildi hisham ibn abdul malik umar ibn abdulaziz haqida aytgan ekanlar men umarni ko'rardim bir qadam tashlasa albatta o'shanda uning niyati bo'lardi niyatsiz qadam ham tashlamasdi degan ya'ni hamma amalida niyat bo'lardi deganda niyatdan maqsad bu yerda ya'ni ixlos maqsad bilan qilardi hamma ishni shunchaki bekorga qilavermasdi hatto bitta qadam tashlasa ham o'shanda ham nimanidir niyat qilardi yani. degan nima niyat qilish mumkin qadam tashlashda işte. deysiz mumkin toatga qarab tashlangan qadamlarda toatni niyat qilasizda o'shanda qadamingizga ham hasanat yoziladi masjidga borganda masjidga ketayotganni niyat qilasiz qalbingizdan o'tkazasiz ya'ni qadamingizga hasanat yoziladi ilmga bo'lsa xuddi shunday boshqa jihodga hamma narsaga shunaqa mana shunda niyatni inson har birida ya'ni bosayotgan qadamda ham kerak bo'lsa niyat qilsa unga oddiy qilgan ishidan ko'ra har bir qadamiga yani hasanat yoziladi dovudi toyiga aytilingan ekan siz <laughs> e, bunchalar uyingizni lozim tutib olmasangiz chiqmaysiz ya'ni nimaga <laughs> uydan chiqmaysiz deyishganda de. shunda u kishi aytgan ekanlar men oyog'imni nohaq narsaga ishlatgim kelmaydi degan ekan shuning uchun uydan chiqmay o'tiraverar ekan chiqsa masjidga chiqqan masalan ilmga chiqqan boshqaga zarur narsaga kerak emas holda uydan chiqmagan ekan chunki nohaq narsaga oyog'imni ishlatgim kelmaydi degan mana bu ham o'sha niyat bilan qilganidanda har bir narsani niyat bilan qilganidan jailm kitobidan muhammad ibn vosiy aytgan ekanlar men shunday kishilarga yetdim ulardan birini boshi va xotinining boshi bitta yostiqda yotishardi va yostiq ho'l bo'lib ketardi uni yuzini tagi ko'z yoshidan xotini uni sezmasdi degan allohga qasamki men shunday kishilarga yetdimki ki, ulardan biri shunday safda turardi namozda yanog'idan ko'z yoshi oqaverardi lekin yonidagi odam uni sezmasdi degan ibn abu dunyoni al ixlos va niya kitobidan keltirilyapti nima degani bu ixlosni shunday qilardiki hatto uni unaqangi xudojoy ollohdan qo'rquvchiligini xotini bilmasdi deyapti qarang ya'ni yostiqda yotib yig'lab yotar ekan yonidagi xotini sezmasdi deyapti bitta yostiqda yotadi yana hozirgidek <mazukideki> unday katta divanda haligi unisi bu yoqda adama, bu yoqda emas balki bitta yostiqda yotardi lekin xotini sezmasdi degan shu darajada ixlos qilgan ya'ni amalini maxfiy qilgan chunki baribir odam o'zidan ketadida oddiy bir bolasi ko'rib qolsa ham yoki bir xotini ko'rib qolsa ham baribir odam o'zini boshqacha his qilib qoladi keyin bir taqvodor his qilib qoladi ana shuning uchun ham kerak bo'lsa xotini bilmas ekan deyapti safda turar ekan yonidagi odam bilmas ekan yig'laganini endi hozir shuning uchun ajablanasiz qarang shunaqangi darajada riyokorlik urf bo'lib ketyaptiki odamlar shuni maqtab yuradi layke bosib bir odam chiqyaptida oldiga kamera qo'yib olib imom o'tyapti oldiga kamera qo'yib olib qiroatdan keyin qoshlarini jimirib yig'lab yotibdi jonli efirda boshqada uzatilinyapti u hamma kirgan haligi ko'zidan sharillab yosh oqqan smayliklarni qo'yib chiqyapti uni tagiga hamma layk like bosib qator turnadek haligi yurakchalar o'taveradi ekrandan qarasangiz u kishi qoshlarini jimirib yig'lab quron o'qiyapti ha shu darajada yig'lab qur'on o'qiganini ko'rsatilsa ham shuni ovozdagina ko'rsatsa bo'ladiku oldiga kamera qo'yib olib haligi namozda inson namozda yana namozdan tashqarida bo'lsa ham boshqa gap deysiz namozda oldiga kamera qo'yib olib namoz o'qiydimi odam urf bo'lib ketdi mana shu narsa kap katta kap katta qorilar qiladi shu darajada ishonadimi deysiz qarang ixlosiga salaf solihlar qo'rqqan mana xotini bilmagan deyapti yonidagi sherigi bilmagan deyapti shu darajada hozirgilar ixlosiga ishonadimi ya'ni ishongan taqdirda ham ixlosga baribir bu narsa bir kun emas bir kun odamni ko'nglidan amal paytida ixlos bo'lgani bilan keyinchalik g'ururga ketib qolishi mumkinku keyin ko'rib uni hamma haligi uni olqishlayotganini ko'rib odamlar ham qiziq kirib shuni olqishlab yotadi kirib olqishlaydi ana ha odam endi gohida bo'lmay qolganidan yig'lab yuborsa u hech narsa emas odat bo'lib qolganda ba'zilarga yig'lab yig'lamaydi ham o'zi qarasangiz illaydi quruq yig'lamaydi ana shunaqa qorilarni aksarini ko'ring yig'lamaydi o'zi quruqqa uvillaydi g'uldir g'uldir qilib namozda ko'zidan butaam yosh chiqmaydi o'zi aslida ya'ni aksarini chiqqan taqdirda ham olloh biladi nimani eslab yig'layapti u hayotdan qiynalib ketgandan yig'layaptimi nimanidir eslab u o'shandan yig'layaptimi olloh biladi nima kerak endi o'shani ko'rsatib bunday desangiz hozir sizni g'ulumda ayblaydi hamma narsa yomon sizlarga deydi biz o'zimizni gapimiz bo'lsa ekan mayli endi mana salaflar tobinlardan muhammadi o boshqalardan kelyapti mana mn qo abdullah imom ahmad imom ahmadni o'g'lidan kelyapti aytadilar men otamdan imom ahmaddan bir kun otamga aytdim menga bir nasihat qiling ey ota deganlar o'g'li rostdan ham katta bir o'ziga o'xshagan ilmli odam bo'lgan imom ahmadni o'g'li ham u kishini ishini davom ettirgan imom ahmadni musnatini to'ldirgan odam o'g'li taqvodor otasiga o'xshagan lekin endi mashhurlik nasiba otasi katta mashhur imom u o'g'li unaqangi katta mashhur imom bo'lib chiqmagan baribir lekin taqvodor ilmli odam bo'lgan mana shu gapidan ham bilasiz demoqchi mana mamom de o'g'li kelib otasiga ke menga nasihat qiling degandan ham haqiqatdan bir taqvodor odam bo'lgan otasini zo'rma zo'rakisi bilan yurgan odam emas ya'ni shunda imom ahmad o'g'liga aytgan ekanlar ey o'g'lim yaxshilikni niyat qilaver degan chunki sen yaxshilikda davom etursan modomki yaxshilik niyat qilib yurgan bo'lsang hal yuqorida aytganimizdek mavzuni avvalida qilolmayman deb yaxshilikni de niyatini to'xtatib qo'yma qil niyat qilaver deyapti modomiki niyat qilarekansan sen hali yaxshiliging bor degani oti kitobida buni aytganda boshqacha uslublarda odamni himmati niyati umridan katta bo'lishi kerak himmati odamni umridan katta bo'lishi kerak masalan umr yetmaydi deb niyat to'xtatilmaydi shunday narsalarni niyat qilingki umringiz yetmasin chunki qilolsangiz qildingiz qilolmasangiz qilgan deb yozilasiz chunki umr bersa qilardiz to'g'rimi joningizni kim oldi o'ziz joningizni o'ziz olmaysiz olloh oladi demak ollohni oldida sizga hujjat bo'ladi o'shanda sen jonimni olib qo'yding ey robbim agar menga hayot berganingda qilayotgandim men deysiz kim beradi o'shani ajrini olloh agar niyatingiz xolis bo'lgan bo'lsa ani robiy ibn xosyam robbiy ibn hosyam aytadilar mana sir sirni lozim tutdinglar odamlarga maxfiy ishlarni chunki olloh huzurida oshkora bo'ladi ular odam gohida o'ziga sig'may ketaveradiyu kimlargadir bildirgisi kelaveradi shu odamda shunaqa hislat borda qilgan amalini odamlarga bildirgisi kelaveradi yonib ketaveradi s u bilmas odamlar shuni aytyaptiki sen sirni lozim tutaver odamlarga maxfiy bo'lgan sir amalni olloh huzurida bodiyu oshkor bo'ladi baribir chiqadi bir kun sen uni niyat qilma lekin chiqishini bar lekin baribir olloh huzurida oshkor bo'ladi bir narsa sen hozir odamlarni oldida maqtanasan to'g'rimi oshkor qilib qo'ysang olloh farishtalarga maqtanadi seni amaling bilan agar maxfiy qilsang kim oldida maqtaningan yaxshiroq odamlarn oldidami farishtalar oldidami albatta farishtalar oldida yaxshiroq shuning uchun aytyaptiki alloh huzurida oshkora u keyin aytar ekanlar ularni davosini istanglar ya'ni o'sha sir amal qilishlikni davosi ya'ni iloji amalni sir qilib maxfiy qilishlik yoki botinni botinni desak to'g'riroq bo'lar ekan ichkari qalbni tozalash shuni istanglar degan odam aytishdiki davosi nima ichkari qalbni tozalashlik deganda aytgan ekan antatub atatub taud tavba qilganingdan keyin qaytmasliging <laughs> yani shunda chunki odam ichkaridan toza bo'ldi yani, deganida sezyapti n di yani, tavba qilganini bilyapti uyalyaptike yani yana qaytishga mana shuni ichkaridan toza bo'lish deyiladi <laughs> ho'p <Hı>, mavzu <laughs> davom etar ekan sufyan as sabriy rahmatullohni so'zlariga yetib keldik inshaalloh keyingi darsda sufyan sabriydan <laughs> davom ettiramiz <laughs> allohu alam